Ota-bobolarimiz dono insonlar bo'lishganda, ularning so'zlarini tinglang. Ot ulug' suv ichgan buloqdan suv iching, chunki ot hech qachon sifatsiz suvni ichmaydi. Mushuk uxlayotgan joyga choyshabingizni yozing. Mevaning qurt tushganidan yeng, shirin bo'ladi. Qo'ziqorinning hasharotlar yurganini qo'rqmay teravering. Yumron qoziq qazigan joyga daraxt eking. Ilon oftobda toblanayotgan joyga uy quring. Favorani esa qushlar soyaga qochayotgan joyga barpo eting. Qushlar uxlayotgan paytda yotib, sayrayotgan paytda uyg'oning. Ana shunda siz kun davomida hosilning eng sara boshoqlarini terib olasiz. Ko'katlarni ko'p iste'mol qiling. Kuchli oyoqlar va mustahkam yurak xohlaysizmi? Tez-tez suzish bilan shug'ullaning. Ana shunda siz yerda o'zingizni xuddi suvda yurgan baliqdek his etasiz. Osmonga qarab qo'yishni aslo kanda qilmang. Ana shunda fikringiz tiniq va aniq bo'ladi. Kam gapirib, ko'p sukut saqlang. Ana shunda qalbingiz orom topadi. Ruhingiz yengil va xotirjam bo'ladi.